oksidlanish qaytarilish oksidlanish daraja 13 test reaksiya tenglamasi berilgan ushbu tenglamaga ko'ra qaytarilish mahsulotini ko'rsating qaytarilish mahsuloti bu yuqori oksidlanish darajadan past oksidlanish darajaga o'tadigan modda demak bizga berilgan mis 0 vodorod kationi kislotali muhitligini bildiryapti va nitrat ioni demak 2 ha, 2 yani mis, 2 ulda, mis. mis 2 plus ki lyus ya'ni mis noldan ikkiga o'tdi oksidlandi mis oksidlanish mahsuloti bu mana shu mis ikkiplyus eno demak bu yerda azot plyus besh edi nitrat qoldig'ida noda esa plyus ikki demak qaytarilish mahsuloti bu eno ya'ni azot plyus beshdan plyus ikkiga qaytarildi nitrat bu oksidlovchi modda mis bu qaytaruvchi modda demak qaytarilish mahsuloti bu NO, oksidlanish mahsuloti bu mis 2 plyus ioni demak bizga so'rayapti qaytarilish mahsulotini ko'rsating deb noni olishimiz kerak a variant